Hammaga salom. Paxtakor Juventusni qabul qiladi. Torining Juventus jamoasi Paxtakor stadioniga tashrif buyurdi. PS21 da o'ynaymiz. Kompyuter versiya har doimgidek. Juventusning esa asosiy tarkibi tashrif buyurgan Toshkentga. YeFootball PS21 boshladik. Kiyaza Vlahovic. Dibala. Vav, zarbani qarang. Dahshat chiqdi o'zi ham. Banucci. Kiyaza. Yaxshi. Cuadrado, Pogba, Locatelli, De Chilio, oldirda, Simir foldiga boradi hozir. Chesney, darvozada. Sayfiyev. Sabah Hocaev, Trollbaev. Yaxşı. Salpaganda gol kırarken. Keza. Oldirdi. Yaxshi. Qanotdan. Non. O'yin Shesting Vlahovichga yetkazdi. Sabr Xo'jayev. Eh. Juda lanj o'ynadi hozir. O'yinchimiz De Chilio. Shuni ham oshira olmay. Sal qolganda gol kirardi hozir. Kiram. Yetkazib beradi. To'p bilan Vlahovich. Dibala. Oldirdi. Juda ham yaxshi. Eplomadik uchni ham. 0-0. Ikkinchi taym. Yuve boshladi. Juda yaxshi. Shuni ham eplomadik. Marata tushdi. Pogba. Marata. Oldirdi. Shesni. Hamdamov. Pellegrini. Paul Pogba, Chiesa. Under the Juve.
Gol. Bir nol va nihoyat. Sandro chiqmoqda. Ozi cheran gol urdi. To'plarimiz o'zi har o'yinda gol uryapti. Hamma top klublarga gol urib chiqdi shu cheran. Yaxshi. Yo'q, ulgurmadik. Oldinga zarba. Oldirdi. Yaxshi. Sakson sakkizinchi minutda o'tib bormoqda. Sandro. Oshirsang oshiray. Lanjlik qilmasdan. Bo'ldi, tugadi. G'alaba qozondik. Hayr, salomat bo'ling.